Hamas rahbari Ismoil Hanayning Tehronda o'ldirilishi guruh kelajagi va joriy mojaro uchun nimani anglatadi? BBC diqqat markazida bugun shu mavzu. Falastin guruhi rahbari Ismoil Hanayaning Eron poytaxti Tehronda o'ldirilishi juda katta munosabatlarga sabab bo'lmoqda. Erta tong soat 2 da amalga oshirilgan hujumda Hamas Isroilni ayblamoqda. Hamas shuningdek bu qotillik mojaroning o'ta keskinlashuvini anglatishi va javobsiz qolmasligini ham aytgan. Isroil tomonidan hodisaga rasmiy munosabat hozircha bildirilmagan. Hujumda Ismoil Hanayaning qo'riqchilaridan biri ham o'ldirilganligi aytilmoqda. BBC xabar nigori Yolanda Nel Baytul Muqaddasdan xabar qiladi. Haniya Eron dastaklagan qator qurolli guruhlar rahbarlari bilan Eronda edi. Jumhur raisini qasamiyotga keltirish marosimida ular yaqqol ko'zga tashlangandilar. Shuningdek ular Oyatulloh bilan ham uchrashgandi. Bu hujum hamma uchun kutilmagan holat bo'ldi. Isroil harbiylaridan bu borada so'raganimda hujumga mas'uliyatni o'z bo'yinlariga olishmadi. Xorij matbuotidagi xabarlarga sharh bermaymiz deb aytishdi. Bu hujumdan bir necha soat avval Bayrutda Isroil Hizbullohning yuqori lavozimli a'zosini ham o'ldirgandi. Bayrutdagi hujumga javoban Eronning joriy mojaroga aralashuvi kuchayishi mumkinligi haqida xavotirlar allaqachon kuchli edi. Endilikda Eron xavfsizlik kengashi o'z tuprog'ida Hamas rahbarining o'ldirilishiga javobiy amalni ko'rib chiqayotganini bildirgan. Shu asnoda vaziyat o'ta xavfli nuqtada turibdi. Hamas rahbari Ismoil Haniya qanday shaxs edi va guruhga rahbarlik qilguniga qadar siyosiy yo'li qanday bo'lgan edi? Quyidagi guzarishimiz ana shu haqda. Ismoil Haniya, shuningdek Abu Alab nomi bilan tanilgan. 1962-yilda G'azo shahri g'arbidagi Shati qochqinlar jamlog'ida tug'ilgan. Ota-onasi 1948-yilda Isroilning hozirgi Ashkelon hududi yaqinidagi uylarini tark etgan. U G'azo islomiy oliygohida arab adabiyoti bo'yicha tahsil olgan va u yerda islomiy harakatga qo'shilgan. Haniya 1987-yilda Isroil tomonidan birinchi marta hibsga olingan yili oliygohni bitirgandi. Bu, shuningdek, birinchi intifada, G'azodagi Isroil ishg'oliga qarshi Falastin qo'zg'olonining boshlanishi edi. Namoyishlarga qatnashgani uchun Isroil hukumati tomonidan takror hibsga olingandi. U 1988-yilda ozod qilingan, lekin G'azoda yetakchi qarshilik harakati sifatida Hamasning kuchayib borishi ortidan yana hibsga olinib 6 oyga qamalgan. Haniya bir necha Hamas yetakchilari bilan birga Isroil Livan chegarasidagi Marjal Zuhurga chiqarib yuborilgan va bir yilni surgunda o'tkazgan. Haniya 1993-yilda G'azoga qaytib kelgan va Islom oliygohi rahbarligiga tayinlangan. 5 yil ichida u Hamas asoschisi Ahmad Yasinning yordamchisiga aylangan. Yasin bilan yaqin munosabati uning harakatdagi ahamiyatini oshishiga olib kelgan va Haniya guruhning Falastin ma'muriyatidagi vakili etib tayinlangan. 2003-yil sentyabrda Haniya ham Ahmad Yasin ham G'azo shahridagi Isroil havo hujumidan zo'rg'a qutulib qolishgan. Ikkisi yaqinlashayotgan Isroil uchog'ining ovozini eshitib, bomba tushishidan bir necha soniya oldin joylashgan binolarini tark etishgan. Oradan atigi 6 oy o'tgach, Ahmad Yasin Isroil tikuchariga hujumda halok bo'ladi. Yasinning o'limi bilan Haniya 2006-yilda Falastindagi qonunchilik saylovlari uchun Hamasning targ'ibotlariga yetakchilik qilib, Isroil ishg'oliga qarshi qurolli qarshilik ko'rsatishga chaqiradi. Hamas va uning raqibi Fatah o'rtasidagi ziddiyatga qaramay, Mahmud Abbos undan hukumat tuzishni so'raydi. 2018-yilda Amerika Hamasni terrorchi guruh deya qayd etdi va Haniyaga qarshi jazo choralari joriy qildi. Haniyaning 13 farzandi, 8 o'g'li va 5 qizi bor. Ulardan bir qanchasi shu yil boshida Isroilning G'azo g'arbidagi Shati qochqinlar jamlog'ida uyushtirilgan hujumda halok bo'lgan edi. Oradan bir necha oy o'tib, Ismoil Haniya ham Eronning yangi rahbarining qasamiyot keltirish marosimida qatnashganidan bir kun o'tib o'ldirildi.
Ismoil Haniyev o'ldirilishidan bir necha soat avval Lebnonda Eron tomonidan dastlangan Hezbollohning yuqori lavozimli qo'mondoni Fuat Shukur ham Isroil tomonidan o'ldirilgandi. Bir kecha kunduzda yuz bergan bu ikki hujumga Eronning javobi amali qanday bo'lishi mumkin? Mojaro keskinlashishini kutishimiz mumkinmi? Xalqaro masalalar bo'yicha tadqiqotchi Benjamin Rad buning ehtimoli kam ekanligini aytadi. Eron mojaroning keskinlashishini istamaydi. Bunisi aniq. O'tmishda eronlik taniqli shaxslar yoki Eron qo'llagan guruh vakillari hujumga uchragan vaqtlari biz bunga guvoh bo'lganmiz. Fikrimcha ular bu jonga jon qabilidagi amal ekanligini qabul qilishadi. Ya'ni bu hujum bir necha kun avval Shimoliy Isroilga qilingan Hezbollah hujumiga javobiy amalni namoyon qiladi. Eron bayonot chiqaradi, dahanaki popsa bo'ladi, kuch namoyish qilinadi. Lekin Isroil shuni ko'rsatdiki, davlat bo'ladimi? Nodavlat rahbari bo'ladimi? Hech kim qochib qutula olmaydi. Shuning uchun Eron yana bir yuqori lavozimli shaxs nishonga aylanishidan avval taymikni yumshatishga harakat qilishi mumkin. Vaziyat undan uyog'iga o'tishi belgilarini men ko'rmayapman. Ayni vaqtda ushbu hujumga munosabatlar jahon bo'ylab yangramoqda. Tolibon hukumati hujum borasida rasmiy bayonot chiqargan. Hamas rahbari Ismoil Haniyev o'ldirilganligi haqida ta'assuf bilan xabar topganligini izhor qilgan. Ismoil Haniyev Falastin xalqi uchun kurashib, shu yo'lda jonini qurbon qilib shahid bo'ldi, deyiladi Tolibon bayonotida. Eron oliy ruhoniy rahbari Ayatolloh Ali Xomeniy Ismoil Haniyev o'limi uchun qasos olish Eron majburiyati ekanligini aytgan. Ayatolloh kuni kecha Ismoil Haniyev bilan muloqotda bo'lgandi va Eron jamhur raisini qasamyotga keltirish marosimidan so'ng muzokaralar o'tkazishgandi. Jamhur rais Pezeshkiyon Isroil bu amali uchun pushaymon bo'lishi, shuningdek Eron o'z hududiy yaxlitligi va qadr-qimmatini himoya qilishini aytgan. Falastin jamhur raisi Mahmud Abbos hujumni qo'rqoqlancha qilingan amal deya ta'riflab, hamma falastinliklarni Isroilga qarshi birlashishga da'vat qilgan. Lebnonda Hezbollah Ismoil Haniyev o'limi guruhining qat'iyatini oshirishini aytgan. Rusiya va Chin ham hujumni qoralashgan va mintaqadagi beqarorlikni yanada kuchaytirishini aytishgan. Turkiya jamhur raisi Rajab Toyib Erdo'g'on esa bu hujum Falastin xalqi irodasini sindirishga qaratilgan ekanligini aytgan, ammo janob Erdo'g'on Ismoil Haniyev bilan 3 oy avval Istanbulda uchrashgandi. Qatar esa hujumni vaziyatning xatarli jarayonda keskinlashuvi deya ta'riflab, xalqaro va insonparvarlik guruhlar qonunlarining qo'pol ravishda buzilishi deya baho bergan. Ayni vaqtda shoshilinch va jiddiy tibbiy yordamga muhtoj g'azaliklarning katta guruhi muolaja uchun xorijga olib ketildi. Aytilishicha, bundan deyarli 10 oy avval boshlangan urushlar mobaynida bu gal bemor va jarohatlanganlarning eng yirik guruhi Birlashgan Arab Amirliklariga yo'l olishgan. Ular dastlab baslarda Isroil hududiga olib kelingan va u yerdan uchoqlarda yo'llarini davom ettirishgan. Isroilning keng miqyosli harbiy amaliyotlari G'azo sog'liq tizimini ishdan chiqargan. Jahon sog'liq tashkilotiga ko'ra, G'azoda hozirda davoga muhtoj yana 10 minglab bemor bor. G'azoda shifo topishning imkoni bo'lmagani uchun kasal va yaradorlarga kamdan-kam imkoniyat yaratildi. Bu uzoq safarning boshlanishi deb umid qilishadi ular, biroq hech narsa aniq emas. Lamis Abu Salim 6 oyga kechiktirilgan umurtqa pog'onasining qiyshayishiga qarshi katta jarrohlik amaliyotiga muhtoj. Butun dunyoni bizga hamdardlik qilishga chaqiraman. Men bilan bog'lanishganida qizim G'azodan tashqariga davolanish uchun ketayotganlar ro'yxatida ekanligiga ishonmadim, deydi u. Ko'plab odamlar davolanishga muhtoj, biroq Isroilning Hamasga qarshi urushi natijasida shifokorlar o'ldirildi, shifoxonalar ishdan chiqdi, shikastlanganlarga jarohatlari uchun dori-darmonlarning kiritilishiga to'siqlar qo'yildi. Bizga hamla qilishdi. Katta o'g'lim va otam o'ldirildi. Kichik o'g'lim asl ko'zidan ayrildi. Uning bosh suyagi yorilishi natijasida chap ko'zi chiqib ketdi. O'rtancha o'g'lim oyoq jarohati va uning nuqsonlaridan qiynalmoqda, deydi u.
Газада хавсыз жой йок, уруш жабхасы тобора якынлашып бормокта. Көпчилик вакты-вакты билан качышка мажбур болмокта. Улардын барадыган жой йок. Бу шахардан чыгышның ягона йоллардан бирдир. Бу биринчи алып чыгыш жараяны болмаса да, лекин эң каттасыдыр. 12 яшлы Сара Марзук портлашларда аягыдан айрылды. Урушның тез арада тугашыны, мен кабы башка балаларга хам суный аяклар орнатылышыны хохлардым. Яни хорычке даваланыш имкониятыга эге болышларны истардым. Шуниңдек атамны кайта көрүшүн хам умид кыламан, дейди ул. Бу уруш давридаги кичик хайрлашуу. Улар шифо топуш умидида, айлаларны кайта көрүш ниятидалар. Бир күн келип, улар кайтып келишлери мүмкүн. Хамас рахбары Исмаил Ханияның өлдірліші тәфсилотлар еді. Бірнеше күн аввал Талибан Қоштепа каналыны қазыш ішләрі ярым елден өткенлігіні елан қылген еді. Канал лайхасы башқаручысы Саид Забихулла Мири каналыны құрыш ішләрі аввалдан белгіленген якуни нүктеге қадар ілгерлі бұры өткенлігіні хам білдірген. Үш бұ хабар тәфсилотлары білен хам кәсіпіміз Аваз Тахиров таныштырады. Қоштепа каналыны қазыш ішләрі ярым елден өтті, дея хабар бермақты Талибан расмилары. Лайхага рахбарлик кылыяткан Саид Забихуллах Мири 27 июль күні Афган матбуатыга канал аввалдан белгиленген якуни нукта Фарьяб вилоятидаги Анхой туманыга кадар етіп калганыны малум кылган. Забихуллах Мири курулыш ишларының 130 чакырымлык масафаны өз ичиге алуучу икинчи баскычы 58%га бажарылганы. Айны пайтта 3,5 миң инсан ва 3 миңта техника лайхада ишлаятганыны тилге алган. Ziddiyatli kanal loyihasini amalga oshirayotgan tan olinmagan Taliban hukumatiga qarashli milliy rivojlanish kampaniyasi ikkinchi bosqich ishlari shu yil oxirigacha yakunlanishi va kanal Anhui tumanidagi yakuniy nuqtaga qadar qazib yetkazilishini bildirgan. Shundan so'ng kanal bo'ylab suv qo'yib yuborilishi aytilmoqda. Kompaniyaning ma'lum qilishicha ikkinchi bosqichga qariyb 300 million dollar pul sarflanmoqda. Talibon O'zbekiston-Afg'oniston chegarasi bo'ylab oqib o'tuvchi Amudaryodan suv oladigan bu kanalni shiddat bilan qazib bormoqda. Umumiy uzunligi 285 chaqirimga yetishi kutilayotgan Qo'shtepaning 110 chaqirimga yaqin masofani o'z ichiga olgan birinchi bosqichi o'tgan yilning kuzidayoq yakuniga yetkazilgan va shu zahoti ikkinchi bosqichni qurish ishlari boshlab yuborilgan edi. Kanal jami 3 bosqichda quriladi. Birinchi-ikkinchi bosqichda u yakuniy nuqtaga qadar qazib borilsa, 2028-yilgacha tugatilishi aytilgan 3-chi bosqichda undan suv oluvchi qo'shimcha kichik inshootlar qurib bitkaziladi. Talibon qiymati bir necha 100 million dollarga baholanayotgan bu kanal bilan Afg'oniston shimolidagi dehqonchilikni jonlantirib olishi, minglab odamlar ishli bo'lishini aytayotgan bo'lsa-da, loyiha Markaziy Osiyo davlatlarida sezilarli tashvishga sabab bo'lgan. Eng asosiy xavotir tabiiyki mintaqa allaqachon yuzlasha boshlagan suv taqchilligi muammosi. Taxminiy hisoblarga ko'ra, kanal to'liq ishga tushgandan so'ng Amudaryo suvining 3dan 1 qismini Afg'oniston tomon oqizib ketadi. Bu esa hozirning o'zida suvdan qiynalayotgan O'zbekistonning janubiy hududlari va Turkmanistonning Amudaryo suviga bog'langan qismlaridagi ahvolni yanada abgorlashtirishi mumkin. Boshqa tomondan ko'plab mutaxassislar kanal konstruksiyasi sifatini savol ostiga olgan. O'tgan yil kuzida Qirg'izistonlik mustaqil tadqiqotchi e'lon qilgan o'rganish natijalarida kanal ibtidoiy usullar bilan katta tezlikda qazib borilayotgani, suv inshooti tubi va qirg'oqlari mavjud sinalgan usullarda mustahkamlanmayotgani, buning oqibatida esa ertaga suv qo'yib yuborilganda uning yerga singib ketish ehtimoli yuqori qolayotgani haqida so'z boradi. Shuningdek, Talibon Qo'shtepa loyihasidan ham mamlakat ichkarisida ham xalqaro maydonda PR va ta'sir o'tkazish vositasi o'laroq foydalanayotgani aytiladigan qarashlar ham mavjud. Boburnomada qadim Samarqand shahriga Bobur shoh qanday ta'rif bergan edi? Bu haqda bilmoqchi bo'lsangiz, bu varadagi BBC O'zbek bilim dasturini nazardan qochirmang. Bu dastur bir necha soniyadan so'ng boshlanadi. BBC ning bugungi barnomasi shu bilan o'z nihoyasiga yetdi. Xayr. Thank you.